Ijtimoiy tarmoqlardagi fikrlarning qanchalik o'rinli ekanligini aniqlash maqsadida Toshkent shimoliy vokzali yonidagi chiptaxonalarni o'rgandik. Bir qarashda chipta xarid qilish bilan bog'liq muammolar uchramaydi. Ma'lum qilinishicha 31 avgustdan 4 sentyabrga qadar e'lon qilingan dam olish kunlari munosabati bilan O'zbekiston temir yo'llar aksiyadorlik jamiyati tomonidan mahalliy qatnovlar va Afrosiyob poyezdlari uchun jami 42 ming dona chiptalar chegirma asosida erkin savdoga qo'yilgan. Tabiiyki, chegirmalar e'lon qilingandan so'ng uni qulay narxda xarid qilish istagida bo'lgan talabgorlarning ham soni shunga yarasha bo'ladi. Turli xil yo'nalishdagi mahalliy poyezdlarimiz uchun 42 mingta chipta yo'lovchilar uchun joy ajratilgan. Hozirgi kunda ushbu yo'nalishdagi poyezdlarga bayram kunlarimizdagi 80% dan oshiq chiptalar yo'lovchilar tomonidan xarid qilingan. Yana biz ushbu bayramga 14 ta qo'shimcha reys poyezdlari qo'ydik. Afrosiyob poyezdi, yana mahalliy poyezdlarga bu poyezdlarda 10 mingtadan oshiq chipta yo'lovchilarga qo'shimcha joylar ajratilgan. Temiryo'l mutaxassislarining ma'lum qilishicha, yo'lovchilarga yanada qulaylik yaratish maqsadida mahalliy qatnovlar uchun yana qo'shimcha 8 ta, shuningdek 5 ta Afrosiyob tez yurar poyezdlarining qatnovi yo'lga qo'yilgan. Temiryo'l kassasidagi mavjud 12 ta chipta sotish bo'limida yo'lovchilar bemalol chiptalarni xarid qilmoqda. Agar bu borada muammolar bo'lmasa, nega unda aholi o'rtasida chiptalarning yo'qligi bilan bog'liq turli tanqidiy fikrlar uchramoqda? Hozirgi kunda o'sha ijtimoiy tarmoqlar orqali bo'layotgan murojaatda o'sha yo'lovchilarga biletlarni yo'q deyilishi bizda umuman o'zi bayram kunlariga chegirma yil boshida e'lon qilingan. O'shaning uchun ham bizda savdo erkin savdo 45 kun oldin yo'lga qo'yilgan. Ko'p hollarda o'sha bayram kunlariga yaqin qolganda murojaat qilgan vaqtlarda o'sha chiptalarni kamligi tabiiy hol. O'shaning uchun ham Afrosiyob poyezdiga talab juda katta, chunki yuqori darajada servis xizmat ko'rsatadi, tezligi bor bu poyezdlar. O'shaning uchun biz qo'shimcha boshqa turdagi poyezdlarimizni joriy qilib taklif qilamiz yo'lovchilarga. O'sha yo'lovchi poyezdimizga bemalol erkin savdoda qo'shimcha yo'nalishdagi poyezdga chipta xarid qilishligi mumkin. Biz holatga yanada xolisroq yondashish maqsadida turli ish, sayohat bilan o'z manzili tomon yo'l olgan yurtdoshlarimizni suhbatga tortdik. Xo'sh, ular o'zlari istagan va ma'qul ko'rgan kun uchun chiptalarni muammosiz xarid qilmoqdami? Assalomu alaykum. Qaysi shaharga yo'l oldingiz? Qarshi shahriga. 31 kunga chegirmalari bilan biletlar bor ekan. Shunga 2 ta bilet oldik oilamiz bilan birga. Mustaqillik bayramini Qarshi shahrida o'tkazib kelmoqchimiz. Chiptalardan muammo bo'lmadi? Chipta olishda muammo bo'lmadi. Aksincha, men 31 kuni chegirmasi borligini bilmasdim. Hozir menga bu kasir qizimiz tushuntirdilar. 31-dan 4-gacha o'sha chegirmalar bilan borligini tushuntirdi, imtiyozlar bilan. Biz xursandmiz. Rahmat mana shunday sharoitlar yaratib qo'ygan uchun. Mana bugun biz bilet olgani keldik. Toshkent Samarqand yo'nalishi bo'yicha mana mustaqilligimiz bayrami oldi. Chegirmalar bor ekan, eshitib qoldik-da, xursand bo'lib, chegirmalar bilan mana endi biletlarni olib ketyapmiz. Ma'lum qilinganidek, erkin savdoga chiqarilgan chegirmali chiptalarning 80% sotilgan. Hali 20% o'z egasini kutmoqda. Demak, hamyurtlarimiz bemalol chegirma asosida ularni xarid qilib, O'zbekiston bo'ylab sayohatni amalga oshirishlari mumkin. Chiptalar qolmagan, poyezdlar soni yetarli emas degan fikrlar o'z asosini topmadi.